Endi biz nima qilamiz? Upakovka qilamiz. Kanal upakovka qilish uchun redaktirlik knopkasini bosib, mana shu qismini to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu qismida birinchi biografiyadan boshlaymiz. Biografiyani qanaqa yozamiz? Biografiyani mana bunaqa ketma-ketlikda yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ketma-ketligimizga akkuratni qilib yozgan holatda ikonkalardan to'liq foydalanib chiqamiz. Eng oxirgi nuqtasida kanalimiz yoki bu ro'yxatdan o'tish yoki boshqa narsalarni knopkasini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyingisi sayt, ya'ni veb saytimizni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni klient bosganda qayerga yo'naltiramiz, o'shani sirkasini qo'yib qo'yishimiz kerak, linkini qo'yib qo'yishimiz kerak. Hozir bu yerga Telegram qilingan, telegram.me, agar Facebook bo'lsa facebook.com, Instagram bo'lsa instagram.com va hokazo ketib turadi. Xo'p, keyingisi sport sfiyasi, ya'ni boyagi joy mana ko'rganimizdek. Xo'p, birinchisida elektron adres yozilgan, elektron pochta, ikkinchisida telefon nomer, uchinchisida adres, ya'ni kompaniyasi qayerda joylashgan. Ustiga bossa lokatsiyaga kirib ketadi va lokatsiya orqali bemalol ko'rish mumkin bo'ladi. Xo'p. Keyingisi pokazat profil, ya'ni profilimizda ko'rsatiladigan metkalar. Birinchisi metka kategoriya, xuddi shu boyaga aytganimizdek blogerlik kategoriyasi, ikkinchisi kontaktning informatsiya, ya'ni xo'p, mana kak pozvani chiqib turibdi pastda, xuddi shu knopkani chiqarish, ya'ni ustiga bosganda nomerimiz va elektron adresimiz chiqib keladi. Klient osonroq qo'ng'iroq qilishi mumkin. Xo'p, keyingisi mana kanal upakovkasi xuddi shunaqa holatda tayyor bo'ldi mana.